Hammaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, sog' salomat Biza съёмка ga keldik. Kimda kim kottej qarab bo'lsa, Gazbaydan shu kottejimizni sizlarga tavsiya etaman. Sizlardan so'raydigan narsam shu, video boshida лайк, комментария so'rab qolaman. Qaranglar, sizlarga birinchi arendani tushuntiradigan bo'lsam. Bana siz bu yerdan kirib, to'g'ri chapga kirsangizda bozor bor bu yerda. Endi ko'pchilik bilsa kerak menimcha. Chiqasizda o'ngga qarasangizda, bog'ada ketaverish bo'ladi, asfalt, ulli yo'l. Bu yerda maktab bog'chadan muammo yo'q. Xudo xohlasa bu taraflar ham Eldiz aka bo'ladi ekan. Bu yerda 36 son maktab bor, bog'chadan ham muammo yo'q dedilar. Xudo xohlasa bozorni yoni ber. Yine. Ikkisi ham sotiladi, hurmatli obunachilar. Bu ham 150 kvadrat bo'ladi, bu ham 150 kvadrat. Eldarni ko'rib tursak, bu yerlarni tashlatib beramiz dedilar. Yine. High-tech usulida ishlangan desak ham bo'ladi. Aynalarni ko'rib tursa, kapılarni. Arka tomonini ko'rsatib o'tamiz, yonbosh tarafini. Bu yoqdan ham yo'l bor, и bu yerdan ham kelsangiz bo'ladi. Aynasi tushgan mana. Kanalizatsiya to'ralari bor, подушка sini keladigan bo'lsak, 60 40 qatib qo'yibdilar. Подушка sini umuman gap yo'q. Garaji bor. 3 этаж desak ham bo'ladi mana, hurmatli obunachilar yana. Garajni ham yurib ko'rsatamiz. Ha. Bu yerlardan taxlab beramiz dedi egasi. Turbalar tashlangan bu yerlar ham. Garaj anaqa katta. Adashmasam kamida 2 mashina sig'adi bu yerga полностью. Dami darvozalar qo'yilgan чёткий sidan, xudo xohlasa. Buni bir ko'rsatib beramiz. Yana. Plita. Umuman gap yo'q, xudo xohlasa. Birinchi tushgan kottejimizni ko'rsatib o'taylik. Ellarni ko'rib tursak, полностью kenglik. Chiqasizlar bozor, yalnız maktab. Umuman muammo yo'q. Gaz, suv, свет, internet, hamma narsa bor bu yerda. Sizga narsalarni чётко kesib ishlab qo'yibdi, gap yo'q. Ha, qapisini ko'rib tursak, чёткий sidan qaplab qo'yilgan. Yine, bismillah. Giramizdan ikkinchi tashlasak ham bo'ladi. Zinasini qarang. Aylanma чётко kesib ishlab qo'yibdilar-ku. Yana giramizda so'zimiz joylari bor ekan. Bu yer endi dog'on desak ham bo'laveradi. Yana yomon emas. Ha, bu yerda yana pol bo'lgan-ku, shu pol atib beramiz dedi. Hurmatli obunachilar, egasi pol atib beramiz dedilar. Polni bir ko'rsatamiz. Yana. Bu yerimizdan bir xonasi bor. Спальня tashlab endi. Endi zalasiz bo'ladi. Подушка sini qarang. Yine подушка li joyda yashayman desangizda bemalol xarid etsangiz bo'ladi. Banimizdan ekan. Ha, banimizda banis ekan. Yomon emas. Bu yonimizdan bir xonasi bor ekan. Va bu yonimizdan yomon emas. И shudan bir barbekyu yasayman desangiz yana shunday bir yeri bor ekan. Yomon emas, ko'rarsiz, подушка li joy. Bu yerlaringni taqashtirib beray. Mebellarni qo'yib berib, lyustrani osib bersangizda чёткий joyimiz bo'ladi ekan yana. Ikkinchi этаж dan bir ko'rsatib o'tar ekan. Yana panoramli oynasi bor. Zinasini ham gap yo'q. Чётко etib ishlatdilar lekin zinani qarang. Chiqqan yerimiz yana dalani beraman. Чётко etib taqlashtirib beray. Обой larni bosib bersangizlar na yetdi. Qarang. Bu yer ham plita yana, xudo xohlasa sifatli plitalarni qo'ydik dedilar. Bonimizda zalni usti zal bo'ladi. Elektromontajlari bitgan. Kelib yana ko'rsangiz bo'ladi. Sizdan oynadan bir manzilni ko'rsatib beraylik. Qarang. Chiqdingizlar, hurmatli obunachilar. Maktab 36 inson. Orayondan domliklar ham yusuf tutdi, qarang. Bozor yonimizda. Bu yerda yangiroq Fayz metal ham bor. Chiqasizlar, Ullas sotyo'li o'ngga qayrilsa baho. To'g'ri gitsangizda hanka muammo yo'q, xudo xohlasa. O'zimga yoqdi xullas. Место si ham dahshat edi, и sifatli qurilgan kottejimiz. Boramizdan bir xonasi bor ekan. Keyingina qarang. Shundan bir ko'rsatib o'tadi sizlarga. Yana bu tarafning ko'rinishi. Kottejliklar. Qarang. Чётко ko'rsatilgan. Kengina hovli, xudo xohlasa, hurmatli obunachilar. Ko'raverasizlar. Narxini video oxirida aytib o'tamiz. 150 kvadrat metr eslatib o'tamiz. Yana bog'ni ko'rinishi. Вот, aytaman. Tap-toza turib turar ekan, молодец. Не, ну saralibdi ekan buni. Aka, стяжка. Ko'rganmikan стяжка? O, стяжка bor. Hurmatli obunachilar. Bu yerimizda bir xonasi bor yana. Hurmatli obunachilar, kottejimiz narxini keladigan bo'lsak, 500 million so'mdan kelishiladi ekan, 150 kvadrat aytib o'tdik. Menimcha, o'zimga shaxsan yoqdi. И дом olgandan shunday kottejni yaxshi deb o'ylayman. Дом ni olasiz hozir kvadrati masalan 5 million, 5,5 million. А bu sizlarga kottej. Buni общий hisoblanda kvadrati undan ham o'shdi. 300 cha kvadrat bo'lib turibdi bu, qarang, 500 million. Hozir uni olaman desangiz 500 milliondan ham o'tib ketadi, xullas. Menimcha yomon emas, дом dan 1000 marta yaxshi deb o'ylayman. Yana ko'rarsiz. Hurmatli obunachilar, barik kottejimizga ko'rsatadigan bo'lsak, garajini ko'rsatdik. Xudo xohlasa yana garajini ham чёткий. Damir darvozalar qo'yilgan чёткий sidan. Sifatli kottejimizda gap yo'q. O'zimga shaxsan yoqdi. Подушка li joy. Yana kanalizatsiya trubalari bor. Колодец lari bu yerga tashlangan o'xshaydi. Yomon emas. Fasadini o'tib beramiz dedilar. Trometer desa trometer, xolos boshqa so'z desa boshqacha. Shipentelar ilinadi полностью. Ana ko'rarsiz. Чёткий boynalar qo'yilgan plastikdan. Zinalardan zo'rlatib ishlatdilar xudo xohlasa. Chanoq ko'rsatamiz. Bu yer ham yana чёткий sidan qoplar qo'yilgan, gap yo'q. Yana kelganimiz donon bo'ladi ekan. Bu yer ham yana aylanma zinalar. Xudo xohlasa чётко deb sifatlatib ishlatdilar. Gap yo'q. Oyoqdan стяжка oladi. Girdingizda shabaka sozlar, bu yerdan bir xonasi bor endi. Bu yerni zalotasizmi? Ko'rarsiz yana. Подушка qarang. Ketadi qarang. Sifat, sifat. Hurmatli obunachilar. Eslatib o'tamiz, uyimiz 3 etaj ham pishgan kerosin dedilar. Ko'rarsiz. Bu yerimiz qarang ekan, bu yerdan bir xonasi bor. И oyoqda стяжка ham beradi. Manimcha toza стяжка. Gap yo'q, ko'rarsiz. Bu yerdan bir xonasi bor ekan. Bu yerdan спальня siz bo'ladi. Yo'q. Bunda kapisi bor ekan bu tarafda. Ya aytganimizdan shu barbekyu taxlashtirarasizlar. Kirsam aka yoki кухня sizlar ham bo'ladi ekan bu yerda. Bu yerdan bir xonasi bor ekan. Xohlasangiz bu yerni кухня sida. Gap yo'q, ko'rarsizlar. Sizdan shu bir iltimosimiz, video yoqqan bo'lsa like, kommentariya и kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirishingizni so'raymiz. Sizlarning fikrlaringizdan qiziq bizlarga. Narx nechik? Kottejni nerda kamchiliklarimiz oldi videoda. Bizlar shuni to'g'rilab boramiz, xudo xohlasa yana. Yomon emas. Yerimiz ham yana katta dolon. Dolondan chiqdingizlar, ona kirsangizlar, bog'imiz ham yana zog'imiz siz oladi ekan. Чёткий. Qayerdan bir ko'rsatilishi ham arkamizdan. Qarang. Chiqdingizlar, shu aytganimizdan maktab, дом, bozor, pochta yoningizda, xudo xohlasa. Umuman muammo yo'q. Al tarafni kengligini qarang, mana kengligini. Xohlasangiz угловой ni olaman desangiz угловой ham bor, ana. Ko'rasiz. Чёткий sidan plastik oynalar qo'yilgan. 3 etaj ham pishgan garosh dedilar. Ana, qarang, pishgan garosh. Mana bu yerimizni hozir yo'q. Bu yerimiz ham shu санузел bor, yetib ko'rsangiz bo'ladi ekan. Barimizni ko'rsatgan bo'lsak, barimizdan bir xonasi bor ekan. Xonalari katta, gap yo'q. 150 kvadrat metr, hurmatli obunachilar. Orqa tomondan nomsi qiladi. Yo'l o'tgan ekan, qarang. Endi orqa ko'chali xudo xohlasa. Plitadan muan xudo xohlasa yana. Hammamizga nasib etsin, hurmatli obunachilar, uyning joylarida yashash. Подушка si bor xudo xohlasa. Plastik oynalar qo'yilgan. Shaxsan o'zimni aytdi, hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, kottejimiz narxini keladigan bo'lsak, aytdik 150 kvadrat metr 500 milliondan kelishiladi ekan. Aytganimizning shu fasadlari bitadi, berlar ham. Ishlashga berdilar ekan, чётко, xudo xohlasa. Mani fikrim, sifatli kottej ko'rdingizlar. Дом olgandan лучше shuni kottej olgan yaxshi deb o'ylayman, hurmatli obunachilar. Дом ni olasiz, kvadrati 5 million, 6 million tushasizlar. Keyin masalan 70 kvadrati necha million? 300 millionni o'tib hurmatli obunachilar. Лучше shuni joy olganda olgan yaxshi deb o'ylayman kottej. Bu общий hisoblaganda 300 kvadrat tutdi, hurmatli obunachilar. И 500 million bu. Ko'rarsiz. Fikrlaringizni shu kommentariyada yozib qoldirasiz degan umiddaman. Bizani kuzatishda davom etinglar. И kim nedan joy qarab bo'lsa, shu kommentariyada yozib qo'ysangizlar, bizlar shunday joylarni topishda ko'maklashamiz. Keyingi videolarda shunday joylarni chiqarishda davom etaveramiz yangiliklarni. Kimda reklama berajak bo'lsangizlar, yana ekranda nomerni chiqarib beramiz, ana bog'lanaverasizlar. Barter bormi desangizlar, barter ham bor ekan, hurmatli obunachilar, hamma narsa. Har xil, masalan, ikkilamchi desangiz, ikkilamchi, kredit desangiz, kredit, bo'lib beradi desangiz, bo'lib berar. Agarda bizani aytib kelsangizlar, undan ham qaytib beradi ekanlar, hurmatli obunachilar. Lokatsiya gap yo'q, o'zimga shaxsan yoqdi. Mana ko'rarsiz. Asa hammaga rahmat, bizani kuzatishda davom etinglar. Sog'inglar, salomat bo'linglar. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, shu like, kommentariy bosish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar.